O, telefon bo'lyaptimi? Voy, voy, sandig'imda deyapti telefonim. Alo. Amir. Ha, Jasur Gamer, soliqlarni olib kel, iltimos, soliq to'lamaydigan bir hafta bo'lib ketdi. Bo'ldi, hozir janob mer, 6 sekund yetkazib beraman. Aytgancha, barcha obunachilarga salom, sizlar bilan Jasur. Xo'sh, gapni eshitdinglar. Keyin shaharga borib kelishim kerak baribir. Narsa olib kelishim kerak. Lekin qishloq manzil bir kun tinch turadi. Chechenlar, qalaysizlar? Qalaysan, Jasur Gamer, tinchmisan? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Do'stlar, ko'rdinglar, man yaxshiyam suv saqlamagan. Do'stlar, 13-деревня. Bular qaysidir житель ahmoq. Man bularni ham житель qilgan, do'stlar. Man просто hozir mana shu qo'ymasin deb qilib qo'ydim. Ну, bu nechinchi qishloq, yozib qoldiringlarchi, jigarlar. Bu men o'ynayotgan versiyam nechi? Bu men o'ynayotgan 1.1.4. Do'stlar, nechinchi qishloq, kommentariyada kutaman. Житель lar, marazmisizlar? Buncha ham hozir ko'z yaxshiyam bular faqat eshik ochishni biladi. Boshqasini ham bilganda ulardan faqat o'zi anavini ham yashirib bo'lmas. Mana shuning ham tushganda yoki yo'q. Sizlar tushibdi, ko'rdinglarmi, bilaman nima. Mana buni qarang, do'stlar, mana bular faqat meni qalbim ko'z olaytiradi. Yo, men og'zimda oltin borda, do'stlar, xuddi. To'g'risini aytsam, hozir menga man soliq topshirib kelaman. Keyin shaharga borib nimadir olib kelaman. Ovqat olib kelaman desam ishonmayman. Ovqatim bor-u. Bitti. Do'stlar, to'xta, to'g'rilayapman. Man merga soliq berib kelganda videoni o'chiraman, keyin merga soliq berib kelgandan keyin bemalol videoni yopaman. Va mendan ruxsat so'rab boraman, yo'q desa sizlarga yo'q degan qo'rqmanglar. Da borishim kerak. Desam borishim kerak, ne qilay endi? Mana buni yangisini sotib olib kelaman. Keyin eskisi ham turadi, birinchi eskisini ketamiz, keyin yangisiga o'tamiz. Do'stlar, yangisini sotib olib kelaman. Bam, nerdan so'ramas ekanman. Borib shaharda yangisini sotib olib kelaman. Qochinglar, jetinglar. Ho, bu qishloqda. Assalomu alaykum, janob mer. Ha, alaykum assalom, Jasur, soliqlarni olib keldim. Yo'q, olib kelganim yo'q. Uyda maza qilib telefon o'ynab o'tiribman. Nima unday yonida turib? Bo'lmasa olib kelgan bo'laman-da, janob mer, buncha g'alati savol berasiz. Yo-ma-yo. Janob mer, aytgancha ham shaharga borib kelay. Ha, nimaga? Mana o'rog'imni yangisini olib kelishim kerak-da. Ha, mayli, mayli. Faqat temir listni olishga ruxsat beraman. Mayli. Bo'pti, janob mer. Ha, bo'pti. Kechroq qayt. Ertaroq qayt, короче. Bo'pti, bo'pti, janob mer. Qalaysizlar? Ha, mani navbatim erta Nima qochib ketdi endi? Man navbatim edi, lekin mayli, qochib ketdim. Do'stlar, jittilar bir qo'mi ketyapti-da borib. Короче, man hozir mana bundoq qilib tashlayveraman. Do'stlar, bo'lmasa qishloqni xaritasini chizib olaman. Yo'lda keyin yo'qotib qo'ysam. Пиздец тоже. Mana shu 13-qish da olg'a. Do'stlar, shahardan kelay, videoni yoqaman bo'lmasa. Bo'pti unda, jigarlar. Ну, do'stlar, mana shu tarafda shahar. Shu yerdan borib olib keldim hozir. Bir amallab mana xaritayam bor manda. Mana bu yerda kon ham bor, jigarlar. Ay bal, do'stlar, mana kon aslida mana bu tarafda ham bor, faqat bu yerda kamroq. Naryoqda ko'p. Unda, do'stlar, mana olib kelgan ekanman xaritani. Man mayli, o'zim olib qilaman baribir. Hech kim ishlatmaydi-yu. Короче, buni joyi shu dedi. Mana bu esa mana do'stlar, ishim chiqib qoldi. Qaranglar, qornim ochib ketibdi. Nonim olib olishim kerak baribir. Shunaman bir kun tugaydi. Bir kun bir kun tugaydi. Qanaqa bir kun bir kun tugaydi? Yo-mayo, do'stlar. Gapga iti u faqat o'xshatilmagan versiyasi. Do'stlar, unda to'xtanglar. Bilmayman. Ну, житель lar, aytgancha janob merga keldim deb aytib qo'yay, uyimni oldidan man o'tib ketyapman. Assalomu alaykum, janob. Va alaykum assalom, Jasur, keldingmi? Ha, keldim. Bu короче, bo'pti, короче. Voy, do'stlar, itni bagida shu. A, житель, nima qilyapsan deb. Mana bu uylarda eshik bor. Lekin men hali bitta ish qilishim kerak. Janob mer baribir bir kun va bir kun baribir ish buyuradi. Qulayda, do'stlar, ertalab turib videoni yoqaman bo'lmasa. Olg'a yugurdik. Mana ko'y. Oy, zombi. Oy, zombi yaramas. To'xtanglar, man narsalarni solib chiqib o'lib qolsam, o'ldim borib. Mana shuni ham uxlayveray. To'xtanglar, ertalab baribir zombi yonib ketadi. Mana shunday bosib tashlaymiz. Ha, bo'pti, житель lar, короче, to'xtanglar, telefonni olib chiqmabman. Житель larga yopishib, eshak житель larga yopishmalaring. Eshak житель ga yopishma deyapman. Eshak, nima uryapsan житель? Qoch. Qoch, житель. Eshak ursa. Блядь, telefon bo'lyapti, janob mer bo'lsa. Janob mer bo'lsa o'laman. Janob mer bo'lsa o'laman. Xo'sh, mana. Da, janob mer telefon qilyapti. Boshqa kim? Alo. Jasur Gamer, iltimos, loyli uylarni tosh qilib chiq va eshik yangisini olib kel. Qora eshik, o'zingni ham hamma uyga qo'yib chiqasan. Borib shahardan olib kel. Xo'p, do'stlar, eshitdinglar gapini merni. Do'stlar, bo'lmasa shaharga qarab olg'a. Da tekin qilib beradi, 2 marta bor. 2 marta borganda tekin qilib beraman degan, lekin uchinchisida pul bilan boraman. Men житель lar qo'shnim Dubayga ketgan bir oyga. Do'stlar, bo'lmasa ketdim man. Do'stlar, mana ko'rganlaringdek mana shu eshiklarni olib keldim. Hozir olib kelyapman ham. Do'stlar, lekin janob mer meni itda ishlatadi. Men bu qishloqqa qul bo'lganman, bilmayman. Lekin bilmayman. Hali hozir Toshkentga tushib kelaman. Yo-mayo, do'stlar. Stop, do'stlar, hozir 1 minut. Do'stlar, короче, mana yoqdim. Birinchi bo'lib eshiklarni almashtirib beraman, bo'lmasa To'xtanglar, janob merga telefon qilay. Alo, janob mer. Nima deysan? Men keldim. Ha, yaxshi kelgan bo'lsang, ishni boshla. Xo'p. Do'stlar, bo'lmasa telefonni qo'yib qo'yamiz, chunki hozir mana лопатка o'tgan safar esinglarda bo'lsa sotuvga, endi mana bularni ham sotib olib kelaman qaytadan. Lekin bular mana bilan turadi, do'stlar, lekin aniq mana bilan turadi. Birinchi bo'lib eshikni o'zim eshikni almashtiray. Albatta bu eski sandig'imda turadi yoki bilmayman. Короче, keyingi videoda masu mayli. Короче, bilmayman. Shahardan yana borib kelaman baribir. Mana bularni yangilab. Ishga bo'lmasa ikkinchi bo'lib merni uyini yangilaymiz. Qo'shilar, yigitlar, bu yerda qurilish ish ketyapti, bo'lib olur. Endi hozir qochlaring, eshaklar. Mana shu eshiklarni buzishga qo'yishmaydi. Ё-моё, surildi deyapman. Yo, to'xtanglar, men qaytarib qo'ydim buni, uzr, obunachi. Uzr, obunachi. Do'stlar, mani qo'lim qiyshiq. Qo'lim qiyshimi mani, бля. Qoch. Eshak kirib, sen ham kir. Eshaklar. Bo'ldi. Men qo'shnim qilmabman, do'stlar. Hali u yerda to'rtta uy bor. Бля. Nechta uy deyapman men? Merni uyini qildim. Lekin baribir da. Mana shu to'ppa-to'g'ri mana shundoq qilib qo'ysa, hali mana bu loylarni ham aralashtiraman. Ishqilib janob mer taxtalarni qo'yib turib, taxtalarni almashtir demasa bo'ldi. Короче, xo'sh. Bitta ikkita uydan kirdim. To'xta, o'zi pastga eshik qo'yib keldim. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Ha, mana buni almashtirmanmanmi? Aytib turib almashtirmaganman, do'stlar, qanday yaxshi. Yog'ini ichi bilan ichdi. Bo'laveradi bizaga. Hali do'stlar, короче, mana bu eshiklarni hali almashtirib chiqaman. Mana key tayyor va mana ko'y. Va ikkita qoldi. Shu mana bu yoqqa bittasini qo'ysak, mana bu yoqqa bittasini qo'yib yuboramiz. Mana ko'y. Endi hozir lopatka bilan bor. Короче, do'stlar, obunachilar. Sizlarga bitta narsani eslatsam, hamma obunachilarga xayr. Albatta keyingi videoda bularni yana yangilab qaytib kelaman. Mana eshiklarni qo'yib kelaman. Hammaga xayr. Kanalga obuna bo'ling.